Nima payg'ambarimizdan otlar? Kim biladi endi islom deydi? Siz bilishingiz kerak bu narsani. Islom dinidasiz u, to'g'rimi? Iltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz, semirmoqchimisiz, bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Bekiki TV YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz va albatta Bek aka bilan birgalikda azizlar biz o'z video bloglarimizni boshladik. Albatta, har bitta insonning yaxshilik qilishligi yoki nochor insonlarga yaxshilik ulashishligi yoki kimdir muhtoj inson bo'lsa, ularga nisbatan mablag' taroflama yoki daromad taroflamami yoki umuman olib qaraydigan bo'lsa, shirin so'z bilanmi? Albatta, nimaiki qilmasak ham ozgina miqdorda yaxshilik ulashishlik bu ulkan savobni olib keluvchi amallardan biri hisoblanadi. Lekin ko'cha-kuyda albatta bironta hozirda xalq tili bilan aytganda lo'lilar kelib agarda sadaqa so'raydigan yoki ehson so'raydigan bo'lsa, albatta biz ularga cho'ntagimizdan ma'lum bir miqdorda pulni chiqarib beramiz. Lekin ayrim mana shunday holatlar uchrab turmoqdaki, shu videoda ko'rishingiz mumkinki, biz shunday savollardan birini qo'yganmizmi ularga nisbatan? Albatta bu videoni ko'ring va o'zlaringizni chiqarib oling. Nima payg'ambarimizdan otlari? Kim biladi endi islom deydi? Siz bilishingiz kerak bu narsani. Islom dinidasiz u, to'g'rimi? Ularni biladigan odam biladi, erkaklar biladi. Bizlarga erkaklar o'qiydi. Siz bilmaysizmi? To'xtab tur. Nima qilib yuribsiz unda musulmonlardan anaq qilib? Alhamdulillah musulmon, hamma ish. Alhamdulillah musulmonsiz, to'g'rimi? Payg'ambarimizning otlari nima? Bilmaymiz, shu ana shuni bilmaymiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Bitta qaytaring. Kalamizga kel. Rizqi kamaymi? Bu mana sadaqa bera olmayman. Mana sadaqa bera olmayman. Mayli, sog' bo'ling, joningiz. Bizda keyingi ibratli deymizmi yoki yuksang jasorat deymizmi yoki buni ulkan qahramonlik deb ataymizmi? Albatta bu videoni ko'rganingizdan keyin zaboningizga keladigan so'zlardan har qanday so'zlar bo'lsinki, bu insonga nisbatan har bitta aytayotgan so'zimiz, har bitta maqtayotgan, har bitta uning yuksakligiga, uning buyukligiga qilayotgan ishiga nisbatan bildirilgan fikrimiz o'zini oqlaydi deb o'ylayman. Chunki bu videoni ko'rib o'zim ham juda ta'sirlanib ketdim. Albatta bunday amallarni qilish, bunday narsalarda bo'lishi albatta har birimizga nasib qilsin, lekin aynan bu insonning harakatidagi narsalar bu ulkan jasoratdir. Marhamat qilib videoni tomosha qilinglar, like tugmasini bosishni unutmanglar azizlar. وإذا كنتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى ولعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل وتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون التي إلا بالذي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط Thank you.
ijtimoiy tarmoqlarda tarqayotganiga, aylar mavzusimi yoki yo'l harakati patrullari xizmatlari bilan bo'layotgan muammolar, muzokarali mojarolarmi, barchasi hozirda internet sahifalarida ko'paygandan ko'payib bormoqda. Va shunday holatlardan biri ham yuz berdiki, Samarqand shahrida bo'lib o'tgan holat yuzasidan videoni ko'rishingiz mumkin va albatta haydovchilarning o'rtasida qolgan gayini ham videosini bu blogimizda topishingiz mumkin. Albatta izoh o'zingizdan azizlar, marhamat qilib videoni tomosha qiling. Aloqador bor ma'lumot borki, bu ma'lumotni sizlarga ulashamiz. Albatta, hozirda Gulnora Karimova haqidagi muzokarali muammolar internetda shoshuvga sabab bo'lmoqda. Ayniqsa uning advokati bergan ma'lumotdan so'ng esa bu narsa yanada ham avjiga chiqdi. Albatta, bunga ichki ishlar organlari xodimlari ham aniq va batafsil ma'lumotni berib o'tdi. Albatta, bundan keyin qo'yiladigan videoyimizda buni tomosha qilishingiz mumkin va shu vaqtda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. BKK TV ila qolinglar. BKK aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lishda davom etaveramiz azizlar. Agarda kanalimizga kirib birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsangiz, like tugmasini bosishni, obuna bo'lishni va do'stlarga ulashishni unutmaysiz degan umiddamiz. Marhamat qilib bu ma'lumotlarni tomosha qiling. O'zbekistonda katta tashvish. Gulnora Karimovaning advokati maxfiy sirni oshkor qildi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani qamoqxonada tibbiy muolaja qilishdan bosh tortishayotgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda uning Shvetsariyalik advokati Jenevadagi Manjit Attorneys et Law advokatlik idorasi egasi va rahbari Grigor Manje oshkor qildi. Avvalroq 1-aprel kuni Grigor Manje Twitterdagi sahifasida Toshkent viloyati Zangiota tumani hududidagi 21-chi jazoni o'tash koloniyasiga borgani haqida xabar qoldirgan. Zangiotadagi 21-chi raqamli ayollar koloniyasiga keldim. Mijozim bilan uchrashishga harakat qilaman degandi Manje. Zangiotadagi 21-chi raqamli ayollar koloniyasidagi 2-chi kunim deya yozgan u 2-aprel kuni. 2017 yilning yozida O'zbekiston Bosh prokuraturasi O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning katta qizi Gulnora Karimova ishi bo'yicha ma'lumot bergan. Unga ko'ra Gulnora Karimova 2015 yilning avgustida, ya'ni birinchi prezident Islom Karimov davrida qator moliyaviy jinoyatlarda aybdor deb topilgani va unga 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangani ma'lum bo'lgandi. Keyinroq Gulnora Karimovaga nisbatan firibgarlik, xorijiy valyutani yashirish, bojxona qonunchiligini buzilishi bo'yicha yana bir jinoiy ish qo'zg'atilgani ma'lum qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudining 2017 yil 18 dekabrdagi hukmi bilan unga 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Shvetsariya 2012 yil Jeneva va Syurixdagi banklarda Gulnora Karimovaga qarashli ekani gumonlanayotgan 800 million frankni muzlatib qo'ygan. Shvetsariya prokuraturasi bu pulning 686 millionni musodara qilish va O'zbekistonga qaytarish to'g'risida qaror chiqargan. O'zbekistonning yangi hukumati insonparvarlik nuqtai nazaridan hamda mahkuma jinoiy yo'l bilan orttirilgan pul mablag'larini qaytarish
va davlatga yetkazilgan zararni qoplash majburiyatlarini o'z zimmasiga olganini e'tiborga olgan holda Gulnora Karimovaga imkon beradi va jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudining 2018-yil 1-iyuldagi ajrimi bilan Karimovaga tayinlangan jazo 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosiga almashtiriladi. Ammo shu yilning mart oyi boshida Gulnora Karimova O'zbekistonda yetkazilgan zararni qoplashga faol qarshilik qilgani, shuningdek, turar joyini tark etmaslik, aloqa va internet vositalaridan foydalanmaslik kabi cheklovlarni ham qo'pollik bilan buzgani uchun uy qamog'idan umumiy rejimdagi koloniyaga o'tkazildi. Grigor Manja mijozi Gulnora Karimova bilan muqaddam 2 marta 2016-yil dekabr va 2018-yil aprelda uchrashgan. Bu 2018-yilning yozda Karimova va uning saqlanish sharoiti haqida ba'zi tafsilotlarni ma'lum qilgan. Unga ko'ra, apreldagi uchrashuv davomida mijozining kayfiyati o'zgaruvchan bo'lib qolgani, shuningdek, uning toliqqani sezilgani qabul qilgan dorilar ta'sirida suhbat davomida diqqatini jamlay olmagani haqida yozgandi. Gulnora Karimovaga tibbiy muolaja rad qilinayotgani aytildi. Bosh prokuratura buni inkor etmoqda. Gulnora Karimova manfaatlarini himoya qilayotgan shvetsariyalik advokat Gregor Manja may oyi oxirida Twitterdagi sahifasida himoyasi ostidagi shaxsga tibbiy muolaja bo'yicha rad javobi berilayotgani to'g'risida xabar qoldirgan. Advokatning so'zlariga ko'ra, Gulnora Karimova so'nggi tashrifidan keyin darhol qamoqxona tibbiy blokidan chiqarib yuborilgan. Bundan tashqari, Gregor Manjaning ma'lum qilishicha, Gulnora Karimovaga shifokorlar bo'yicha rad javobi berilmoqda hamda u doimiy psixologik bosim ostida qolmoqda. Gregor Manjaning ta'kidlashicha, Gulnora Karimovaning salomatligi bo'yicha jiddiy tashvishlanmoqda. O'z navbatda manba ushbu ma'lumotga aniqlik kiritish maqsadida Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari Surayyo Rahmonova bilan bog'langan. Uning aytishicha, advokatning so'zlari haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Bu asossiz gap. Shu kunlarda o'zini osibdi degan boshqa gaplar ham chiqib ketdi. Shuni qat'iy aytishimiz mumkinki, Gulnora Karimovaning sog'lig'i qoniqarli, u belgilangan jazoni o'tamoqda degan Bosh prokuratura vakili.